Maqtangan uyingni bitta ko'rsatchi, hozir eshigini yopib oling. 60 kvadrat deding. Kiraverishi, hop, bu oynali burchak, bu yerda obuvlar qo'yishga shkaflarimiz qilingan. Kirib keldik, mamitlarni ham qilib qo'yibdi-da, akam. Bu угловой торцевой bo'lgani uchun. Aha. Dizaynskiy решение. Dizaynskiy. Xullas 1 kvadrat ham ortiqcha yo'qolmagan. Zato bu shkaflar. Shkaflar. Hop, xonalardan boshlaymiz. Xonani ko'rsatamiz. Cho'zmaymiz, tez-tez obzor qilamiz. Ha, studiya qilingan. 2 xonada bemalol ayta olamiz. Divanli zona. Hop, televizor, konditsioner, bu yoq tarafimizda texnika, texnika hamma narsa bor. Pech, mikrovolnovka pech, xolodilnik, xullas kir yuvish mashinasi, plisoslargacha qo'yib qo'yibdilar-da, akam, to'g'rimi? Pilisos ham bor. Xo'p, divanli zona, stol zona, mana bu oyna qilingani menga lekin vobshe yoqdi. Gap so'z bo'lishi mumkin emas. 1 dan 10 gacha bitta baholashsa, men balkonni ko'rsataman. Video ham, отдельный tema. 8-qavat, Farg'ona yo'li ko'chasi, Yashnobod tumani, anaqadan Tamojin mostidan, Uzbun mostidan tushirishimiz edi. Perushkan mostidan tushirish. Shaharga xullas bir qadam joyda joylashgan. Zalimiz bo'ldi bu yoq. Domofonlarimizgacha o'rnatilgan zakritый dvor. Bu xonamiz yotoqxona, spalnamiz. Voy, mana bu LED chiroqlar bilan lekin vahshiy chiroyli chiqibdi. Aksessuarlarga alohida e'tibor berib qo'yibdilar, akam. Mana aksessuarlarimiz ham, pardalar, ikkita balkoni bor dedingmi bu yerda? Ikkita balkoni bor. Spalnamiz ham yoqdi. Ana yosh oila bo'ladi, ikkita odam yashaydigan odamga vahshiy zo'r ekan-da bu. Yoki olasiz, bemalol topshirasiz arendaga. Ha, arendaga topshirib qo'yishgan. Ha, yaxshi taklif bo'ladi. Xo'p, bu yerda bizani kirganda sanuzulimiz, kafellari ham, kollaboratsiyasi, ranglari juda chiroyli chiqibdi. Dush kabina, xullas sanuzul bilan juda chiroyli chiqqan. Oshxonada bizani kir yuvish mashinamiz joylashgan. 61 kvadrat. Narxiga keladigan bo'lsak, 110 ming startovoy. 110 ming o'tib beradigan joyi bor, to'g'rimi? O'zing nomerini yozib qo'yamiz, bo'lmasa, olib kel, mijozlarni bitta ko'rishsin, yoqsa, tepasida yana ozgina chiroyli qilib o'tib berasan. Mana keling. Yes.